Bugungi sizlarga reklama qilib bermoqchi bo'lgan obyektimizni Yakkasaroy tumani Bratskiy Magilani shunda yonida joylashgan 2-1 sotixli yangi hovli kirurishidan boshlab hozir video obzorini qilib beraman. Faqat no eshigimizni kirishimiz bilan bemalol hovlimizni ichiga 2 mashina sig'adi, ko'rayotganingizdek va bu uyimiz uglovoyda joylashgan. Hozir endi men sizlarga planirovkani ko'rsatib, tanishtirib o'taman. Kirish faqatnoy eshigimiz bu yerda ikkitali eshik bo'yapti ko'rayotganingizdek. Kirishimiz bilan bitta mana shunaqa kichkinagina prixoshkamiz bo'yapti. Bu yerdan podvalga tushirishimiz, tepaga chiqurishimiz, podvalimizda o'zini basseynlari bilan bo'yapti. Shundoq kirganimizda chap qo'limizda bitta xonamiz joylashgan. Bu xonani kak spanli, birinchi qavat uchun spanli qilib ishlatsa bo'ladi. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu bitta katta zal. Zalimizni ko'rayotganingizda juda chiroyli chiqqan. Albatta o'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmanglar. 1dan 10 gacha remont qanaqa chiqqan. Bu zalimizdan hollga o'tiladi. Hozir men hollga mana shundan o'rtadan kirib ko'rsatib o'taman. Bu yerda mana shunaqa eshigimiz qoldirilgan. Kirishimiz bilan bitta mana shunaqa kichkinagina hol, pasivniy o'tiradigan joy. Keyin bu yerda oshxonamiz joylashgan. Oshxonamizdan bu yoqqa yozgi oshxonaga chiqiladi. Yozgi oshxonada ko'rayotganingizdek o'choq, ikkita o'choq qozon, keyin barbekyu zonalari qilingan. Keyin bu yoqda ikkita sanuzelimiz joylashgan, o'zini dush xonasi bilan va bu yon tarafimizda bo'lsa bu yerda ham sanuzel joylashgan, lekin asosan bu prochichnik komnata uchun mo'ljallangan. Hozir men sizlarga endi ikkinchi qavatni planirovkasini ko'rsatib o'taman. Keyin oxirida podvalimizni, basseynlarni ko'rsatib o'taman. İkinchi qavatga chiqishimiz bilan bitta bu yerda kichkinagina hol bo'tta bo'lsa, bitta katta holimiz joylashgan. Bu ikinci qavatimizdagi birinci xonamiz. İkinci qavatimizdagi ikinci xonamiz bu. İkinci qavatimizdagi uchinchi xonamiz. İkinci qavatimiz uchun общий санузел joylashgan bu yerda. Va ikkinchi qavatimizdagi 4-chi xonamiz. Bu xonamizni o'zini ichida sanuzeli bilan. O'zining ichida bo'lsa mana sanuzel dush xonasi bilan joylashgan. Hozir endi men sizlarga podvalni ko'rsatib o'taman. Podvalga tushishimiz bilan bu yerda basseynimizning texnikiy xonasi joylashgan va bu yerda bo'lsa bitta basseynimizni o'zi zonasi joylashgan. Keyin bu yerda yana kladovaya komnata, turetskiy hammam qilish uchun joylari tashlab ketilgan. Yakkasaroy tumanida joylashgan Orientir Bratskaya Mogila 201 sotixli hovli, binoning kvadrati 300 kvadrat. Sotilyapti, biz reklama qilib berdik. Mana shu telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Bemalol telefon qilib to'liq ma'lumot olasizlar.